kitap açan iki de akamla var. Adamların birinci hayatlarından. Ben ikinci hayatlarından ben bitti farzandım. İçki işleri işle geldim. Deputat bu geldim, mahallede reis bu geldim. Bana asra varmış kendiniz. Ondan oldun siz kayırdı bu gansız. Halime aileye telefon kılıp. Ayı karayma magazin açtım. Ayı maşını aldım. Ayı uyu aldım deyişti. Qadriga yetilib vaqtida. Xuddi shunaqa menga o'xshab kelgan yugurib-yugurib topolmaysizlar. Bilmayman nimaga, hamma o'zidan o'z tashib ketdi. Bitta to'rt devor ichida bitta o'zim qolib ketdim. O'rta xaloylar, chidab yasha olarmidingiz o'shunaqa insonga? Yo'q. Men anaqa o'tirmayman, yo'q yasha olmasdim. Erga tegish maqsadingiz bormi degan gapni eshitsam, bilmayman, o'zi asl bilishini yo'q qolganman. Uy nima kerakga bor demoqchiman-da endi. Ajrashib ketsam chirim. Bilmaymiz-da, hayot bu. Juda ham zo'r inson. Azobdagi yig'ishtirdisan hamma Instagram boshqa hamma narsani yig'ishtirsan men yig'ishtiraman. Nechtasi bilan yuradi? Husniddin, Amir, u. Gaplashmaganman, gaplashmadim. O'zingiz video chiqardi. İşte men tabiiyman, bu shunaqa suniy yo'q deb. Xullas, prokuraturaga anaqa qildik, 15 kishiga qilishdi, jarima to'lashdi. Boshqa shunaqa gapirmaydigan bo'lishdi. O'zingizni joningizga qachondir qasd qilmoqchi bo'lganmisiz? Bo'lganman, 2 marta. Men to'g'risini aytsam bu narsani ham bekitim yo'q. 1000 dollar arenda. Assalomu alaykum, Yashin TV'ning qadrli kuzatuvchilari. Bugun biz aynan bugungi kunning talablaridan biri 2021-yilning eng yaxshi TikTokeri nominatsiyasi g'olibi Bonamur bilan intervyu qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Sizlarga ham rahmat. Bilamiz, chunki hozir vaqtingiz yo'q, ko'p rejalaringiz bor. Hattoki shu o'zingizni eng katta nima deydi vaqtingizni ajratadigan shu Instagram, TikTokda ham kamsiz, juda kam namosiz. Rejalar qanaqa, o'zingiz nimalar qilyapsiz? Rejalar ko'p, hozir do'konimni o'zgartirish qasdida turibman. Shu aytganimda yengilik mashina oldim. Uyga harakat, oila, shunchun. Oila. Oila juda chiroyli eshitildi sizning tilingizdan. Oila qurgani ishon, ya'ni hayotingizga ishon topshiradigan insoningiz bormi? Yo'q, hozircha yo'q. Oila deganda hozir o'zimni oilam, adam, shularni nazarda tutdim. Aynan bugungi kundagi shu eng katta yangilik mashinangiz. Ha. Qanaqa mashina oldingiz? Gentra. Aha, nega aynan Gentra? Bilmadim. O'zi mashina haydashni o'rganayotganimda birinchi shu mashinadan boshladim va o'rganib qoldim. Orada boshqa mashinalar ham haydab ko'rdim. Nexia, Malibu, bilmadim, shu mashina yoqdi menga. Yo, aytmoqchi bo'lganim, Gentra pulga boshqa yaxshi mashinalar ham berardi-da. Berardi. Bilmadim, shu mashinaga o'rganish. Ha, shunga tushdi. Shuni olgim keldi. O'z necha yoshingizdan boshlab mashina haydash boshladingiz? Ko'p bo'lmadi. 3-4 oy bo'ldi endigina. Lekin yaxshi haydayman deb ayta olasizmi? Ha, hozir ancha yaxshi. Keyingi reja endi? Keyingi reja shu do'konimni yana ham kattaroq qilish. Oilangiz haqida gapirsangiz, shu paytgacha sizni hamma bir dona farzand deb o'ylab yurgan ekan, lekin kuni kecha Instagramda 5 ta farzand bo'lganmiz deb oilangiz haqida so'rashganda yozdingiz. O'shandan keyin ko'pchilik sizga savol yo'llanganda ham tagida yozib qoldirishgan. Oilalar haqida gapirib bersinlar, o'zlaridan katta farzandlar haqida ozgina bo'lsa ham ma'lumot bersinlar deb aytishgan. Men bu narsani o'tgan intervyumda ham bekitmaganman. Ikkita opacham, ikkita akamlar bor. Adamlarning birinchi hayotlaridan. Men ikkinchi hayotlaridan men bitta farzandman. Shuni nazarda tutganman. I 5 ta farzand deganda vobshe ularni nazarda tutmaganman. Oyim egizelari bo'lgan Zuhra, oyimning ismlari Fatima bo'lgan, kichkina Zuhra singillari bo'lgan. Ular baxtli olamdan o'tganlari uchun ularni 5 ta farzandlari bo'lgan. Ularni oyim katta qilganlar, men bilan bilib, siz bilan bilib o'sgan, katta bo'lishgan. Shuning uchun 5 ta farzand ularni nazarda tutganman. Aloqangiz qanaqa? Umuman olganda dadangizning turmushlaridagi aka-ukalaringiz va bu o'zingizning xolangizning farzandlari bilan? Yaxshi. Men to'g'risini aytsam, bu narsani ham bekitim yo'q, qarindoshlarim bilan. Men vobshe qarindosh emas, hamma bilan distansiyada gaplashaman. Umuman unaqa yaqin ham bo'lib ketmayman, uzoq ham bo'lib ketmayman. Qarindoshlar deganda
ko'pchilik so'rashadi, qarindoshi bormi o'zi uni deb. Bor. Menda hamma qarindosh. Men o'sha aytayotganimdek, ko'p distansiya saqlaganim uchun, ko'p aloqa qilmaganim uchun ularni men Instagramga aylanaqaga ko'rsatmayman. Ko'rsatmaganman. Lekin bordi keldi qilib har hafta odamlarning yoniga boraman, boshqa qarindoshlarim bilan ko'rishaman. Nimaga tatiz bilan turmaysiz? Yaşamıyorsunuz. Adam Toshkentda yaşamıyordular. Zaten Yangiyo'l tarafta başka uçaskamızda var kattı. Adam uçakta yaşıyordular. Küçükken hakemle, kendim, ciyanım bilen birge. Ama hani işim, magazinim, Instagram faaliyetim şotta bu yanı için ben burada yaşayayım. Lekin her hafta borup, yok ki adam kelirdiler, yok ki ben borup görüşemiz. Şu joyda bana gap açılgen de aytib o'tinglar. Onajoningiz haqida gapirgansizlar, iloyim joylar jannatda bo'lsin. Adajoningiz haqida gapiring sizga. Ularni sizga mehrlari, qanaqa adalar ular? Eng zo'r adalar. Adam xarakterlari nemas bo'ladi, bitta gapiradi, bo'ldi. Shunaqa, lekin men bilan o'rtoqdek. Umuman bizda uyalish unaqa bo'lmagan. Adamni eng hurmat qilganim menga o'tgan hislatlari hech kim bilan ishlari yo'q. Faqat o'zlarini hayotlarida yashitib bo'ldi, hech kimga aralashmaydilar ham. Shunaqa insonlar. Juda ham sodda lekin. Quruq bo'ladi-yu. Quruq rahmatga ishlaydigan odamlar, quruq rahmatga ishlarni bitirib beradigan shunaqa odamlar. Mana xuddi shunaqa. Ularni siz hayotingizda ustun bo'lib beradigan eng katta bir yo'l belgilab berganmi, qanaqadir gaplar bormi sizning hayotingizda? Juda ko'p. Ko'p aytadilar, hech qachon masalan, kimdirdan maslahat so'ramoqchi bo'lsang yoki nimadir yo'lni tanlamoqchi bo'lsang, hech kimning gapiga kirma. Sen o'zing haqida bilasanmi, shu yo'lga ishonasanmi? Bo'ldi, hech kimga qarama, hech kimga e'tibor qilma. Odam eng ko'p anaqa gapiradigan gaplar shu gap, so'z, hech nimaga qarama deydilar. Hech nima, faqat o'zingni xohishingdagi narsani qil deydilar. Ertaga 50-60ga kirib xastaga suyanib qolganingda, shunaqa qilmagandim-a, odamlar gapiradi deb, yoki shunaqa ish qilmagandim-a, bekor qilmanman deb armonni o'tib ketishdan katta anaqa yo'q. Afsuslanish yo'q. O'shaning uchun o'zingni xohishingni, o'zingni xohlagan narsangni qil deydilar. Xuddi shunaqa, masalan, biznes boshlayotganimda ham birinchi qo'rqdim, ko'pchilikdan maslahat so'radim, nima qilay ekan, shunaqa desam, ko'pchilik aytishdi, bo'lmasa-chi, Instagram blog bo'lsa-chi, u bo'lsa-chi, bu ish yurmasa-chi, yo'q, ko'p gapirishdi. O'shanda ham odamlarga so'radim, nima qilay ekan desam, o'zing ishonmasanmi, dedilar, eplab ketishing edilar. Ishonmaman desam, bo'ldim dedilar. Hech kim gapiga qaramadilar. Shunaqa insonlar. Turmush o'rtog'ingiz aynan dadangizga o'xshashini xohlaysizmi? Albatta. Qaysi jihatlari bilan? Adam, meni yaxshi ko'rishlari bilan. Adam, oyjonim bilan adamlar shunaqa qattiq bir-birlarini yaxshi ko'rishgan. Oralari 12 yosh bo'lsa ham, shu paytgacha adamlarni bir og'iz sansraganlarini eshitmaganman oyimdan. Faqat sizlardilar. 12 yosh kichkinalar bo'lmasa oyimdan. Urushganlarini, qattiq urushganlarini ham ko'rmaganman shu paytgacha. Har doim sizlab, ursalar ham. Bo'ldi, gapirmang. Mayli, jim o'tiring. Adam ishni ko'rishardi. Shunaqa juda ham hurmat qilib, oyonni yaxshi ko'rardilar. Shu jihatlari eng o'xshashni xohlardim. Shu paytgacha azgina bo'lsa ham shu dadangizga o'xshagan insonni uchratganmisiz? Yo'q. Uchratmaganmisiz? Bu savolimdan iltimos xafa bo'lmang, chunki o'zim uchun ham aniqlik kiritish xohladim shu narsani. Meni asrab olishgan dedingiz. Undan oldin siz qayerda bo'lgansiz va necha yosh bo'lgansiz o'sha paytda? 3 kunligimda. Haqiqiy ota-onangiz kimligini bilasizmi? Yo'q, qiziqmagan mana. Bunaqa agar hozirgidek mana ota-onamdagi ota-ona bo'lsa, menimcha bu odam qiziqmasdi. O'zi umuman olganda hayotingizda eng katta maqsadingiz nima? Eng katta maqsadim bilmadim. Maqsadlarimni ko'pay turmayman o'zi. Tez bo'ladi hammasi aniqa. Tez bo'ladi, men nima desam ekan. Meni aytib qo'yib, keyin bo'lmasa uyalib qolish olmayman deb o'shaning uchun bo'ldi, o'sha o'xshatdim, 3-4 kun qolganda voy, mana bunaq qolman deb yaxshi ko'raman. Nima deydi? Azgina bo'lsa ham ayta olasizmi? Aniq tiniq bo'lmasa ham. Chunki ko'pchilik aytadi, maqsadi nima o'zi bu qizni? Nima, hayotdan maqsadi nima deyishadi-da? Yaqinda bitta istoriya qo'ydim, agar ko'rgan bo'lsangiz.
Ben de çok geldi, komentariyemde ne kadar... Direkte. Kaçan yer gidiyorsunuz? Maksatınız var mı? Aile kuruş maksatınız var mı? Yok yok. Bilmedim, ben 20'yi kırdım. Ben bilmedim, oldu ne oluyor? Ben uzun mu kana kadar hama şaraitimi yaratıp bu. Ben hazırca başladım. Magazin, maşina, uy, uzun başladım ben de. Hama şaraitimi yaratıp bu, kent turmuşki çıkış halim ben. O maksat diyende fakat eriti işçim tolmayamız ki. Bilmedim, ben de şuna kadar. O şuna kadar yaptığını eşitsem, eriti iş maksat izbamı diyen yapıp eşitsem, bilmiyorum, rahatsız bilişini yok koyayım. Çıkmadı yani hali. Mesela koynumda gitti ki adam, çıkmadı yani. Maksatlarım şu hazırca, hama uzunmu şaraitimi, uzunmu geleceğimi kurup bu, kuruş. Şimdi eriti, işte bu manı bolam, mandaki kençilerini korumasın. Zor yaşasın, en yakışı maytabda okusun, en yakışı kolejlerde okusun, hiç demeden kem bulmasın. Lekin siz hamma narsangiz bo'lgandan keyin, hamma narsaga o'zingiz qiyinchilik bilan erishganingizdan keyin, turmush o'rtog'i sizga nima uchun kerak bo'ladi? Yo'q, nima bo'lish uchun, erish uchun, unda mandan ham ko'p bo'ladi. To'g'ri, lekin uy nima kerak bor demoqchiman-da endi, chunki bilib bo'lmaydi-da. Men to'g'risi xarakterim ozgina og'ir. Azgina gurdistan kuchliroq o'shaning uchun oyman xuddi shu savolni berardi. Uy olaman, qolaman, bu qolaman desam nima qilasan? Erga tegsin, yo bo'y deb. Ajrashib ketsan chirin, tovba qildim deganiga o'sha erga tegmasdan nima qilasan? O'ylaman derdilar-da. Bilmadim, men hamma narsani anaqasini o'ylab-o'ylab qo'yman. O'shaning uchun bilmadim. Yaxshi niyat qiling. Bilmaydi de, hayot bu. Turmush o'rtog'ingiz qanaqa bo'lishini xohlaysiz, qanaqa sifatlarga ega bo'lishini xohlaysiz o'z insonni. Jiddiy. Meni yaxshi ko'radigan, aytgandek ko'chada o'tlab ketaveradigan. Ko'chada obro'si bor, hurmati bor, kimdir aytsa, ani yo'dimaydi de, ulama deydigan. Shunaqa bo'lishlarini xohlayman. Meni hech nimaga zo'r qitirmaydigan. İmali, insafli, şu yapıp etmesem, hazır. Birinci oranda şuna kalırsınız, komentariyede keledi. Lakin onlarsa iç izden birinci oranda turadı. Ama da birinci oranda tursa keli onlarsa. Uzun mu aginde, bollege, işonçiz kaya derecene? İşonçum yok olagi. Kanak turunuz gibi mahsusunda? Harikul adam var ne? Bilmadım, şu payet keçim mesela mende kopuğuma gendim. İşonchimni aqliy dunyoda hali ko'rmadim shunaqa xarakteriga ega anaqa. Balki o'zim ishonishni uje xohlamayman, chunki uje bir marta pand deganingizdan keyin ishongiz kelmaydi hech kimga. Menda ham xuddi shunaqa narsa. Может, hali shunaqa odam chiqmadi. Shu ishonchimni kira oladigan, chunki birinchi bir marta uje ishonib boshim devorga urilgan ekan, hali bo'lmadi. Ishonmadim hali hech kimga. Xo'p, o'zi shunaqa o'zingiz uchun ideal bo'lgan odamni xohlayotgansiz, u uchun siz ideal bo'la olasizmi? Albatta. Masalan, qaysi jihatlaringiz bilan? Har taraflama. Yig'ishtir desan, hamma Instagram, boshqa hamma narsani yig'ishtirsa, men yig'ishtiraman. Men idealimdek bo'lsin. Uyda o'tirsam, qadan chiqay. Yomon gap bo'ldi, kuchli gap bo'ldi hozir. Hech kim bilmagan qoldi. Bu kamera uchun emas demi bu gaplar? Yo'q, yo'q, qayishma oldindan aytaman. Agar haqiqatan men idealimdek odam bo'lsam, men nima desalar qilaman. Turmush aytyapsiz-ku hozir ko'pchiligi ishonmay qolganman. Balki o'zim ishongim kelmaydi deb. Balki o'sha o'zingiz xohlagan insonni uchratib qo'lingizdan chiqargandirsiz. Nima deb o'ylaysiz? Balki. O'zimni olganda munosabatlar kim bilandir, yaqin insoningiz bilan munosabatingiz buzilishida ayb ko'proq kimdan qidirasiz? Undan. Nimaga? Bilmadim. Mandacha nima desam ekan? Men agar haqiqatda men aytganingizga yaqin atmosferada bo'lib, yaxshi ko'rib gaplashsam, hech qachon xato qilmaslikka harakat qilaman-da. O'sha odamni xarakteriga ko'nib, o'sha aytgandek bo'lishga harakat qilaman. O'zi podaysi qilsa, o'zim umuman oldindan aytganman, tez voz kechiradigan odatim bor. Men bu hech nima emas uje. Tez voz kechiraman bo'ldi. Ujichan qiynalib, asabim anaqa uje tom bo'lgan, kerak emas uniki ham uje menga oshuvcha kelib ketishini. Xuddi shu holat Lil Xuramovda ham kuzatilganmi? Bilmadim.
O'zingiz tasxar doim auditoriyam 2-chi oydanman. Ulardan hech narsani yashirish xohlamayman deb. Endi sizdan iltimos qilardik. Shu narsaga oydinlik kiritishingizni. Awesome. Ora nima ochganman? Men jinniligim bo'lganmi aytayotganimdagi voz kechorishim oson. Juda ko'p urishardim-da, shunchun. Ko'p gap so'zlarga ishonib qo'ydimmi? Yo'q, hozir yaxshi atnishinamiz, salomatlik qilib turamiz. Juda ham zo'r inson. Hozirdagi. Ko'pchilik nazarda sizni o'lar tashab ketganlar. Bilasiz buni? O'zingiz bilasiz. Hech kim hech kimni tashab ketmadi. Men to'g'risini aytaman. Men aytdim, ketayotganlarni ko'p gap so'zlar, u yoq bu yoqqa ishonib qo'ydim-da, ularni blok qilib qo'ydim bilmasdan. Keyin ular hayron bo'ldilar. Gaplashmadik shu bilan. Aynan qanaqa gap so'zlarga? Ularni aytkim kelmaydi. U o'zimizdan oramizdagi gaplar bo'yicha bo'lgan, o'shaning uchun. Keyin shu 3-4 kundan keyin yozdilar yana. Nima bo'lgani to'g'risida, уже shunaqa dedim. Mayli, bani o'zingni yo'lingda ketdi, bo'ldi, mayli o'zingizni ehtiyot qiling dedim, bo'ldi shu bilan. Oramiz ochildi. Nu hozir salomatligimiz bor, yaxshi. Lekin hech kim hech kimni tashib ketdi, men ularni tashib ketdim yoki ular meni tashib ketdi, unaqa narsa men bo'lmagan. U narsa yo'q narsa. Internetga chiqardinglar, kelinglar ham, bildirdinglar munosabatinglarni. Shu paytgacha yashirin narsa, nimaga yashirinligicha qolmadi. Bilmadim, men mani deb bilyapsan. Shu paytgacha bekitib kelardik. O'zining 2 yillik muhabbatida u. 2 yillik. Birinchi bizni bildirganimizda chunki rosa ko'p negativ bo'lgan deb sizga. Naqa-naqa uni borib kommentariyasida meni yomonlashadi, men keyin ularni yomonlashadi. Mana shunaqa ko'p narsa bo'lgani uchun o'sha bizni charchaganmiz. Ular ham mana negativlardan. Keyin o'sha bildirmay yurdik. Keyin bildirishimizga nima bo'ldi? Qo'ylik o'zimiz qo'ylik ketdi. Urushib qoladik to'g'risini aytsam. Orada urushib qoluvdik. Ular bilan o'shaning uchun keyin yarashganmizda o'zimiz chiqib ketdi. Bo'ldi. Maslahatlashib o'tirmadik to'g'risi chiqasamizmi yo'qmi deb planiga chiqib ketdi. O'zi sili chiqargan paytingizda ikkalinglar ham yaxshigina o'ringa ega edinglar-da. Ikkalinglar ham, ular ham, sizlar ham, siz ham. Lekin 2 yil oldin ikkalinglarni ham hech kim tanimasdi. Hammaga qiziq qanaqa qilib unda tanishgan ular deb internetda. Ularga nisbatan yuragingizda sof muhabbat haqiqatan bo'lganmi? Albatta. Ikkalamizda ham bo'lgan. Yo'q, zo'r insonlar haqiqatan. Va savol kelgan. Aynan mana shunday savol juda ko'pchilikka kelgan. Bundan keyin yana hayot yo'llari Xo'ramov bilan tutashsa, ular rozi bo'ladilarmi? Yana ularni hayot yo'llariga olib kiradilarmi deb. Mamma. Bilmadim. O'zingizning qaysi xarakterizdan g'ururlanasiz? G'ururlilik. O'z g'ururli bo'lganimdan g'ururlanaman. Nohaqlikligiga chidolmayman. Sirodan oqib ketaman. Odamlarga yordam berishni yaxshi ko'raman. Iloji boricha. Nima bo'lsa ham yolg'on gapirmayman. Iloji boricha. Umuman. Shu xarakterlarni yaxshi ko'raman. Mehribonman odamlarga desam. Lekin jahldorroqman. Ozgina nervniyman. Jahlim chiqsa уже hech kim ko'rinmaydi ko'zimga. Qachondir? Og'irroq kasal bo'lgan holatingiz bo'lganmi? Boshimda men yiqilganman-da, gematoma bo'lib qolganman. Keyin undan yana nimadirlar bo'lib ketgan, xullas qon qotib qolib, yo'q-yo'q. Operatsiya nurda kuydirib, ana qoramiz deshgan. O'sha paytda, imminno o'sha paytda biz azgina puldan mablag'imiz sal kamroq paytda bo'lgan. Unda kichkina edim, уже 5-4-5 yildan oshiq bo'lib ketdi. O'shanda bir oylab Naoshu balitsa Rossiya yotib yurganman. O'shanda operatsiyaga ozgina davolatishga pulimiz bo'lmaganida o'sha paytlar qattiq o'tgan. Onangizni vafotlaridan keyin sizni shu peshanangizga qat'iy ziyodir narsa ulangan holatda ko'rdik. Undan oldin ko'rmasdik adashmasam. Undan oldin ham men уже 3 yildan berimi, 4 yildan beri уже u katetru Buni tushunmaganlar o'z atidan qilib yuribdi. Yo'q, uni meditsinskiy anaqalar ham hamma biladi, u kateter u kislorod olinadi boshiga. Oyijoningiz haqida gaplashsak. Ularni eng ko'p sizga eng ko'p aytadigan gaplar qaysi gap edi?
Ko'p meni yaxshi ko'rishlarini aytardilar, meni yo'qotib qo'yishlaridan qo'rqardilar, shularni ko'p aytardilar. O'ylardilar, endi oyim meni bilishimi bilardilar-da. O'shaning uchun ko'p shu savol berardilar, meni hech qachon tashib ketmaysan dedilar. Yo'q, oyi, endi biz masalan o'zaro hech qachon u temada gaplashmaganmiz, uni bilishimi bilardilar-da, oyimlar. Menga indamaslar lekin. Men ham indamasdim, hech qachon indamaganman. O'shaning uchun shu savollarni ko'p berardilar. Men tashab ketmaysam, men bo'lasam, ko'p yaxshi ko'rishlarini aytardilar. Ko'p maslahatchim. Kuniga oyim bilan ham ajilni yashaganimiz uchun ishim bo'ldi. Oyim ham u yoqda yashaganlar uchun kuniga telefonda gaplashardik. Nima bo'lsa, oqizmi, tomizmi oyimga aytardim. Kuni bilan nima qildim? Qatga bordim, kimlar bilan yurdim? Hammasini maslahat berardilar. Tushuntirardilar hamma narsani. Bugungi kunda onasi yonida bo'lib turib, lekin u onasi bilan juda katta konfliktlarga borib, onasi bilan urushib, ularni behurmat qilib yurgan qizlar kam emas. Ularga aynan mana shu onani qadrini tushuntirib bering qanaqa bo'lishini, chunki bu narsani aytadiku qo'lidan chiqqandan keyin tushunadi deb. O'zi menga ham ko'p yozishadi 15-16 yoshli qizlarda bu возраст aralashishi shunaqa bo'ladi ko'p podrostkoy yosh. U hamma qizlarda bo'ladigan narsa 15-16 yoshda. Voy oyimlar tushunmayaptilar, odam tushunmayapti meni, ular meni yaxshi ko'rmaydi, men hech kim kerak emasman, shunaqa o'ylashadi. Menda to'g'risini aytsam bunaqa narsa kam bo'lgan. Oyim bilan men urushmaganman umuman deya olmayman. Sizda ham ozgina bo'lgan, uni qattiq urush bo'lmagan jamunchalik. Menda ham shunaqa fikrlar o'tgan. Voy men kerak emasmikan oyimlarga? Nimaga unaqa, nimaga bunaqa deb. Bo'ladi hammada. O'sha narsa lekin oyim o'sha payt aytardilar, "Ey bolam, bolam, hali shunaqa payt keladi, yugurib topa olmaysan mana" derdilar-da. Haqiqatan bor narsa ekan. Hozir shu gaplarni eslasam qiyin, juda ham qiyin. Oyim meni butun tog'imaydilar-da, suyanchiq. Men yer ko'chada ishlamas qolib ketgan aqli oyimlarga to'g'ri borardim. O'sha hozir o'ylamayman, qatga boraman deyman. Ishtimam qolmasa yoki boshqa qatga boraman deyman. Oldin bor edi-da ishonchim o'zimga anaqa. Hozir shu narsa yo'q, faqat o'zimga o'zim suyana olaman. Qiyin. Qadrga yetinglar oilani borligida. Men xohlayman hozir borib, quchoqlab, xuddi shunaqa kuniga 4-5 soatlab telefonda gaplashib. Hozir men magazin ochdimmi? Mashina oldim. Xolima oyimga telefon qilib, "Oyi, qarayman, magazin ochdim. Oyi, mashina oldim. Oyi, uy oldim" deyishdi. Lekin ko'rmadilar bu anaqani. Qadriga yetinglar vaqtida. Xuddi shunaqa menga o'xshab kelgan yugurib-yugurib topa olmaysizlar. Hech kim onadan boshqa hech kim buni olmaydi ona dey. Eng yaqiningiz, eng aniqingiz bab ona. Men ishonmayman, men boshqa bo'lsin, jigaringiz bo'lsin, boshqa bo'lsin, ona deb bir bola olmaydi. Sen bo'laman bitta farzandligim uchun menimcha menda imminda shunaqa bo'ldi. Oyimlardan keyin ishonasim hech kim qolmadi yonimda. Hech kim. Bilmayman nimaga, hamma o'zidan o'zi tashlab ketdi. Bitta to'rt devor ichida bitta o'zim qolib ketdim. Juda qiyin bo'ldi u 2 hafta. 2 hafta ko'p emas, 14 kun. Men bilmayman nimalar o'tganini, faqat o'zim bilaman. O'shanda ayniqsa tushundim, onadan boshqa to'g'ri gap ekan-da, men nimaga unaqa deyishardi derdim. Boshingga aniq tushganda bilasan ham meni kimligini derdi-yu, xuddi shunaqa o'shanda bilganman. Balkim o'sha paytda ya'ni eng suyangan tog'izimda yo'qotib qo'yganingiz uchun o'zingizga boshqalar ham sizni tashlab ketgandek tuyulgandir. Balki bilmadim, men o'zim shunaqa insonligim uchunmi, agar kimdir o'rtoqlarim bor, masalan, mana yaqinlarim yonimdagi nimadir bo'lsa, hammasi bilishadi. Siz yonimga chaqiraman yoki o'zim uchun boraman-da. Menda shunaqa narsa bo'lmadi. Shunaqa narsa hech kimdan ko'rmadim. Nimadir bo'lsa, hammaligi bilishadi. Parisoda, Nigora, Nigina, misol boshqa, hammaligi bilishadi xarakterim. Nimadir bo'lishadi, ular bilishadi, men yig'lab telefon qilishadi. Shunaqa shunaqa bo'ldi, desa qattasan deb boshlayman sirasi, hozir boraman deyman. Onangizni tushingizda ko'rasizmi? Ko'raman. Aynan qanaqa vaziyatda? Boshida ko'rmagandim.
yaqinda ko'rish boshladim. Yaqinda padrat 3-4 marta ko'rdim. O'shanda oxiri ko'rganimda men postimga ham joyladim. Juda ham ana qilganim uchun azgina dedi 2 hafta oldin juda ham ko'p qiynaldim de. Oila tashvishi, ish, boshqa ko'p siqildim. Hammada muammo bo'ladi, endi oilaviy muammolar, ular shunaqa muammolar bo'ldi. Rosa yig'ladim, ko'p siqildim, hech nima yoqmadi. Umuman internetdan uzoqlashib ketdim, kasal bo'ldim, atrolenya bo'lib qoldim. Juda yomon o'tdi menda. Atrolenya oldim bo'lganman, yengil o'tardi 4-5 kunda, lekin bunisi juda og'ir o'tdi. O'shaning uchun o'shanda ko'rdim, siqilib qolganimda tushimga kiritiladi oyim. Qo'limdan sudrab ketyotdi, postimga ham yozdim. Qo'limga sudrab ketdilar, qatkadir olib ketyotdilar. Yig'lab ketyotdilar, men ham yig'layapman. Oyi qatka deyapman. Keyin qo'lim qattiq mushab olganlar, qo'lim og'rib ketdi. Qo'yib yuboring, qatib ketyapmiz, baqirib oxir. Oyim shunday to'xtadilar, shunday menga qarab o'tirdilar, yig'lab quchoqlab, hamma joyimni o'pib. Shunaqa deyotdilar, siqilganimga ular ham siqildilar, bildim shuni. Yig'lamay, hammasi yaxshi bo'ladi. Sen meni qizimsan-a? Qayta-qayta shu gapni aytadilar. Ha, oyi, doimo qatib ketyapmiz, men tinmay qatib ketayotganimizni o'ylayapman, tushundi. Shu bilan yana turdilar, qo'limni olib ketdilar. Yana nimadir bo'ldi, eslamayman dedim. Ularning kasblari nima edi? Adashmasam deputat degan desa? Yo'q, adam deputatlar bo'lganlar. Adam deputat bo'lganlar. Oyim emas, o'tgan safar tez gapirganim uchun oyimga deb mana tushgan. Orqasidan oyim deganim uchun oyim bo'lib ketgan. Yo'q, adam deputat bo'lganlar. İçki işleri işleyenlerden deputat bo'lganlar, mahallede rais bo'lganlar. İçki işleri işleyenlerde oyim bu yerda pasportni istoldi işleyenler. Advokat bo'lganmilar, oyim birinchi shu anaqasidan oldim, pasportni stoldan oldim. Yo advokatni master bo'lganmi, shunaqa dedilar deydir. Pasportni stolda ishlaganlar, kimishdi qo'shib qolishgan. Undan keyin oniz uy bekasi bo'lganlar, adashmasam. Undan keyin uy bekasi bo'lganlar. Keyinchalik mamlakatga magazin ochib berganman. O'tta o'sha tarafda edi u. A, demak bu birinchi magazinizmi? Yo'q, bu ikkinchisi o'sha. Aha, u yerda qanaqa magazin edi? U yerda oyimlarning o'zlariga, katta ayollarniki, shunaqa edi o'tta. U ham kiyim magazini degan. Kiyim magazini o'tta. Aha. Aniqroq qilaylik, u yoq qayer o'zi? Toshkentdan uzoq joy. Quyichirchi tuman. Aha, qayerda? Saqlatish kelgan joy. Armoningiz bormi? Oyim 3 martda o'tgan bo'lsa-la, men 27 martga ularga hajga adamlar bilan billani qilmoqchi edim. Billa to'lov qilib, shuni aytib ana qilmoqchi edim. Padar qilmoqchi edim. Shu bitta armonim ulgurmagan. Xudo xolasa, lekin adamlarni yuboraman. Azini qoldi. Har doim bo'ladi insonda konflikt, tushunmovchilik holatlari. Sizda ham ismini aytib o'tirmaymiz. TikTokda yaqinda bo'ldi bir qiz bilan muammo. Juda bir katta muammoga aylanib ketdi. Buni butun TikTokga odamlarning telefonni reklamasida faqatgina shu rekomendatsiyada ikkalinglar. Nima bo'ldi o'zi? Boshidan gapirib bering. Ancha bo'lib ketdi. Men qiz tanimayman, ko'rmaganman, tanimasdim ham. Komila ismi. Aytaman. O'zimiz video chiqardi. İşte men tabiiyman, bu shunaqa suniy yo'q-yo'q deb. Keyin u o'yladi. Ha, hozir hammani vaqtda yozadi o'ylab qoldi menimcha. Shunaqa sevman podpishchiklarim yozishdi. Ishim bo'lmasin, yo'q-yo'q deb. Keyin efir ochib, o'zimiz gapirib, men ana qilish boshlagan. Shundan keyin boshlanib ketdi. Men birinchi e'tibor bermadim, telefon qilishdi birinchi. Kir qarang, profiliga qarang. Primo qotsiz gapirib o'tiribdi. Bor. Bilyam qilsin, indamadim. Endi shu bilan anaqa qilib o'tirmayman-ku, dedim, urushib dedim. Keyin telefon qilishyapti уже. Oyijilar gapiryapti, yomon gaplar gapiryapti, xullas kirmasiz bo'lmaydi. Уже kirdim keyin. Keyin уже yomon. Oyisi bilan gapiryapti. Onasi bilan birga gapiryapti. Bosh keyin yomon asabiylashdi. Bosh keyin urushib ketdik shu bilan. Aha. Keyin nima bo'ldi? Oxiri nima bilan tugadi? Oxirini aytmaganimiz sababi bizani odamlar shunaqa kim o'zini anaqa ko'rsatsa, o'shanga uchishadi. Bilishmaydi. Mana masalan, o'sha yerda bitta qiz odam yubordi, qizni yoniga. Yuborganda voy, o'zi oddiy oila ekan, nima qilardinglar bunaqa, yo'q-yo'q deydi. 3 kun oldin bo'lsa, shunaqa gaplarni gapirishayotganda, voy, dabdalasini chiqaringlar. Ha, shunaqa ham gapirishadimi deyshotdi. Shunaqa odamlarni tushunib bo'lmaydi.
suvni suv deyishadi, suvini suv deyishadi, iluvni iluv deyishadi ofisga. Xuddi shunaqa. O'shaning uchun men aytib o'tirmadim. Men ularni amakim anaqa qildilar, keyin bitta o'rtog'im yordam berdi kenaymlar bilan. Xullas prokuraturaga anaqa qildik. Ular borib shu 15 kun anaqa qilishdi. Sutka 15 kunga qilishdi, jarima to'lashdi. Boshqa shunaqa gapirmaydigan bo'lishdi. TikTok bo'ldi. Shunaqa deb odamlar shunaqa oxiri men buni aytib o'tirmadim nimaga chunki menda oldim bitta qiz bor yani chu voy oddiy oilada nima qilardinglar u yoq bu yotgan uchun hozir mana mana bunaqa bo'ldi bo'ldi yopildi bu deb mana bunaqa ish qildim desa menga ham yana qaytadan tashlamasliklar uchun men uni gapirib o'tirmadim bilgan bildi yaqinlarimiz bilan qildik bo'ldi indamadim baribir uni oxirini bilish kerak edi odamlar mana endi bilishdi aytgan gapiga yarasha bo'ldi hamma narsa u oddiy oilali yoki boshqali u narsani farqi yo'q odamni oddiy oilasiga yoki boshqa narsaga qarab qilinmaydi uni gap so'zi gap so'z juda yomon gap so'zlar bo'ldi men mayli men e'tibor qilmayman men qancha gapirsa gapirsin men onamni gapirganlar uchun men chidolmadim juda yomon deydi sizga shuncha katta auditoriyangiz bilan orqangizdan ergashadigan auditoriyangiz bor sizga nimadir desangiz sizning gapingizga kiradigan auditoriyangiz bor bu bilan juda ko'p yaxshi kontentlar qilsa bo'ladi-da. Nimaga foydalanmaysiz shu narsadan? Endi mana shu narsalarni endi o'ylayapman. Yaqin orada chunki hozir azgina magazin bilan bo'lib qoldim, mashina boshqa azgina ishlarim ko'payib qoldi. Orada aytganingiz Instagram anaqa deb o'yib qoldim. Nu ko'p o'ylab yotdim. Ayniqsa balitsiz yotganimda. Instagramlarni, TikToklarni titkilab o'tirganimda qisam bo'ladi-yu mana dedim. O'zi umuman olganda qaysi kasbda ketmoqchisiz? Qaysi yo'nalish masalan blogerlik to'g'ri bu yo'nalish lekin umringiz oxirigacha blogger bo'lib qolib ketmaysiz-ku TikToker bo'lib. To'g'ri, oilangiz bilan birga bu yo'nalishni ham olib ketishingiz mumkin. Balkim aytganingizdek, oilangiz uchun bu yo'nalishni umuman to'xtatib qo'yishingiz ham mumkin. Keyin nima qilasiz? Qaysi sohada bo'lasiz? Shu biznes, kiyim, savdo shu yo'nalish bo'yicha. O'zrasi oymi tantlan, doktor bo'lgan deydilar. Yo'q, bilmadim, qiziqmayman bu sohaga. O'zingiz bab yaxshi ko'rgan sohada ketsangiz, bab boshqacha. Men shu sohaga qiziqaman. Kiyim kechish, savdo, boshqa xuddi shu narsa. Ish salon yo'nalishida mosh ketish mumkin, chunki o'zim bu narsani ham yaxshi ko'raman. Qiziqqan narsalarim shu. Aynan sizni o'rganib chiqish paytimda bildimki, shu ham bosiq, ham aqlli, ham shu o'rinda jizzaki insonsiz. O'zingizni joningizga qachondir qasd qilmoqchi bo'lganmisiz? Bo'lganman 2 marta. Birinchisi noto'g'ri insonni ancha yil oldin bo'lgan bu narsa. Noto'g'ri insonni tanlab qo'yganim uchun ular uylanib ketganlar. O'shaning uchun bo'lgan. Ancha yil birga anaqa qilganmiz. Ularning oilasi meni oilam bilgan. Uni kichkina qiz edim. Hozir ham kichkinaman payt sababi o'sha ancha bo'libdi o'sha payti bo'lgan bir marta jinni bo'lgan eslasam kulgim keladi hozir o'shanaqa paytlarni bitta bola uchun ikkinchisi oyimdan keyin bo'ldi hech nimaga sig'madim o'shanda bo'ldi har qanaqa vaziyatda o'zingizni qo'lga olaoladigan kuch bersin sizga allohim unaqa narsalardan voz keching ho'p tushunarli endi sizga shu sizga aktivni auditoriyadan kelgan savollarni eshitiraman. Agar birorta yigit bilan uchrashuvga chiqsangiz, bolani birinchi o'rinda nimasiga qarab e'tibor berasiz deyishgan. Gapirishlariga, xarakteriga, to'g'risini aytmayman, kiyimlariga, oyoq kiyimiga. Ha, to'g'risini ayting. Juda ko'pchilik qizlar akkuratni odamlarni juda ham yaxshi ko'raman. Shuning uchun birinchi ko'rinishga ham qarayman. Men aytmayman, voy o'zi zo'r bo'lsa bo'ldi, yo'q, ko'rinishi ham birinchi o'rinda menga. Turkiyaga borganingizda bir bola bilan rasmlar, videolar qilgan ekansiz. Keyin ular sizga hozir podpiska tashlagan ekanlar, lekin siz qaytarib olgan ekansiz. Nima deydi-anu, auditoriyangiz, zehnli auditoriyangiz buni bilishadi. Umuman olganda shu narsa haqida gapirib bersangiz, o'zi inson bilan qanaqa munosabatda bo'lgansizlar? Ular bilan men o'rtoq bo'lganman. Prosta tanish bo'lganmiz va ular Turkiyadan anchadan beri yashaydilar. O'shaning uchun men Turkiyaga borganimni uncha turkani bilmaganim uchun ular yozdilar, Turkiyaga ketishimdan. Turkiyaga kelayotgan ekansiz, bonam o'r yaxshimisiz? Kelsangiz ayting, olib boraman, aylanamiz dedilar. Prosta biz ular bilan juda ham yaqin edik, salom alik edi. Juda ham yaqin, oldindan gaplashardik. Salom alik. Keyin borganimda shu ko'rishdi, aylandi, yaqin bo'lganimiz uchun bo'ldi. Men bunaqa narsani bekitmayman-da. Men gaplashsam, gaplashdim deyman hammaga. Men o'zlari ham bilishadi deb so'rayman. Hech qachon yashirmayman gaplashayotgan odamimni.
bilmiyman qatdandir to'yim bo'lib ketdi ularmani bir nima deb buzilib to'yim ham bo'lib buzilib yanadirlar bo'lib ketdi. Men jahlim chiqqani nima desam ekan ulardan pisatsiya qilib tashlaganim o'zlariga ham aytdim aytaveraman. Просто juda ham jiddiy anaqa qildilar deb polniy man bo'lib ketdim ularga o'shaning uchun. Ya'ni menga gaplashish taklifini berdilar ular. Men yo'q dedim. Chunki men tanish bo'lib yaqin o'rtoq bo'lgan odam bilan keyin gaplashib keta olmayman. Ko'p istoriyalar qo'ydilar, ko'p videolaringizni postga joylashtirganlar uchun demoqchisiz, ya'ni. Ha. Men o'shaning uchun ko'pchilikdan boshqacha gaplashdim. Mana shunaqa to'y-poy, shunaqa narsalar uchun men jahlim chiqib ketdi. Keyin bo'ldi, bisha chiqdi. U aytpisatsiya qilib yuborganingiz bilan hayotingizdan nima aytpisatsiya qilib yubordingiz bu insonni? Instagramdanmi yo faqat? Yo, yo, sizlar bir-bir yozib turaman. Bir xilda yozmaymiz. Bo'lsa hammaga ishonaman. Hamma telefon qilsa ham uncha ko'tarmayman, yozsa ham yozmayman. Aytaman, distansiya. Bo'ldim, o'sha odam sal anaqadan qoldimi, bo'ldi, sal uzoqlashaman. Hozir ham shunaqa, ular bilan xuddi shunaqa. Bo'ldi, o'sha anaqani o'rnatib qo'yganman haftada bo'ldi. Gaplashmaganman, gaplashmadim. Nechtasi bilan yuradi? Husniddin, Amir, u bu. Men Husniddin Amir ham o'rtog'im mani. Men gaplashganimni sizlarga aytaman. Bitta ozdiki bo'lganimni sizlarga aytganman. Qolganlari shu yaqin boshqa kontentni rivojlantirish uchun bu hamma narsa bor. Birla rasmga tushib qo'ysangiz yoki birla video qo'ysangiz, bu yurdi gaplashdi degani emas u. Video ha, ishonmanglar, boshqalarga ham ishonmanglar. Nimaga endi chiqqan paytlar 96-yilman deganlar, bugungi kunga kelib 2001-yilman deydilar. O'qidim savolni. 96-man deganim qachonlaydi, menimcha bilmayman. Bir yilmi, ikki yilmi oldinda. Ancha aniq bo'lib ketmasin oldin shunaqa derdim, потому что nimaga? Internetdachi oldin o'zingiz yilingiz aytsangiz, keyin yurlar kichkina deyilardi. Уже 2001-man siz voy muncha kichkinasan yo'q-ku o'zidan singil anaqa yasalardi mana o'shanga rasasam buzilardi nimaga bu menga akalik qilib qo'yibdi opalik qilib qo'yibdi derdimda ya'ni kichkinadek qarashardi o'shaning uchun nechinchi yilsan 96 derdim o'zim katta ko'rsatardim bo'lmasa men pasportim istoriyaga qo'yganman undan keyinchalik o'sha auditoriyamga aytganimdan keyin pravamni ham qo'ydim даже bugun istoriyamga ko'rsanglar bo'ladi men 2001-yilgiman to'g'ilatgan deb qo'yishdi bittasi yaqinda Eh. Hayotingizda nimani o'zgartirmoqchisiz? Hech nimani. Hammasi joyida. Eng ko'p sog'ingan insoningiz? Onajon. Bu ketma-ket qoldirilgan yaxshi savollarni Liza Armgirl qoldirgandilar. Rahmat. O'rtog'ining uyida Chilonzorda yashagan bu inson, bu qiz deyaptilar. Lekin o'zlari uy olib, o'zlari chiqib ketganlaridan keyin umuman u o'rtoqlarini xuddi rahmat etmasdan ketgan deganda yozib qoldirgan. O'zi umumni qolib bo'lganmi? Yo'q, umuman. Umuman men Chilonzorda qaytardim. Chilonzorda o'zimsan, uyimsa bor. Demak, unaqa holat bo'lmagan. Yo'q, umuman bo'lmagan unaqa holat. Qattan unaqa savol bilmadim. O'zim uy olganman degansiz. Lekin bu yerda ko'pchilik aytayotdiki, o'zlarini uylari emas, ijarada yashaydilar, o'zlari endi uy oladilar. Da, uyimga endi to'lov qilganman. O'zim uy olmaganman demak, uy olganman demaganman. Hech qachon men har doim primoylarimni ham aytganman. Bu yerda menda arendada uy turaman, o'zim uyga yaqindan anaqa qildim. Uni hali aytmanku, mana shunaqa aytib qo'yaman de. Bu bo'lgandan keyin, уже 3-4 kun qolgandan keyin anaqa qilaman de. Men hozir ularga anaqa qilib qo'yganman, uyga o'xshay deb turibdi. Orzuyingizdagi yigit o'rta hol bo'lsa, masalan, siz hozir uy olyapsiz. Masalan, uni o'zini shaxsiy uyi yo'q, lekin ota-onasi bilan turadi. O'rta hol oila, chidab yasha olarmidingiz o'shunaqa inson? Yo'q. Men anaqa o'tirmayman, yo'q, yashamasdim. Men har doim aytaman, agar men turmush o'rtog'im bo'lsa, men masalan, oyiga necha pul topaman? 5000 dollar toparman, 6000 dollar mendan ko'proq topsin. Men xohlamayman erimni mendan anaqaroqda bo'lish. To'g'ri, buni ham yozishadi xalq kommentariyaga. Men ularni psixologiyasini o'rganganman-da. Ertaga o'zing hech nimasiz qolib ketsang-chi, yo bu yo deb ham yozishadi. Nu hozir lekin bormanda, agar hozirgi hayotimda uchrasa, mendan ko'proq anaqa topishini xohlayman. Bu любой qizdan anaqasi-da. Bu bekita degan narsa emas, o'zidan spawn yo'qoladigan narsa joy emas-da, lekin to'g'risi. Bavrli bu odam hech nimaga zor bo'lmay yaxshi yashashni xohlaydi.
o'z qilgan qaysidir xatoyingizdan haqiqatdan yig'lab, tavba qilib o'sha xudoga yuzlangan holatingiz bo'lganmi? Yo'q. Naqa juda katta xato. Bitta oyimni xafa qilganlarimda faqat juda ko'p yig'laganim bo'ldi, boshqa naqa. Balki hal tushunib yetmagandirman. Endi bo'lar balki. Tushunib yetib, tavba qilib xohlagan paytingizda suyana oladigan chin o'rtog'ingiz bormi? O'zim. Hamma ketadi. Siz o'zingiz his qilganchalik, chizgan narsani o'zingiz suyanchalik hech kimga chiza olmaysiz. Hech kim o'zingizchalik tushunmaydi. Oylik daromadingiz ayta olasizmi? Har xil, o'rtacha. Eng balani ham emas, eng pasi ham emas. O'rtacha. 5000 dollar, 4000 dollar, har xil o'ziga qarab. Istoriya va posti reklama narxi qancha o'rtacha? Va nimalarga qarab reklama qilasiz? Istoriya 300 dollar. Narsani yashirmayman. Ko'p blogerlar bilmadim, daromadini bekitadi yoki boshqa. Lekin ko'plari aytadi. Ba'zilari. Men ko'pchilikni aytganini ko'rmaganman. Bu katta ketish emas, katta ketadigan summa emas. Blogerlar bor, oyiga 10 ming, 15 ming, 20 minglab topadiganlar bor. Bilmadim, men ular yonda masalan, men hech nima emas, men topishim. Bilmadim. Istoriya 300 dollar, menda post 1000 dollar. Undan tashqari magazindan foyda olasiz. Albatta. Aha. Do'konni hozir obzorni qilamiz. Savol tugab bo'lgandan keyin. Bir oyda eng ko'p pulingizni nimaga sarflaysiz? Eng ko'p ovqatlanishga sarflayman. Uyda ovqat qilmayman chunki ko'chada yeyman. Hech bir hamma pulingizni yeyishga sarflaydigan odamga o'xshaysiz-da. Mancha, ana o'simchaman-da. Ana boraman-da. Qimmat o'zicha joyiga boraman-da. Lekin bilmadim, menga yoqmaydi o'sha tilga boraman. Istoriyalar olib o'tiradi-ku. Bilmadim, men olmayman. O'shancha ko'pchilik o'ylaydi, uyda ovqatlanish kerak, anaqa deb. Yo'q, men boraman. Qimmat qilgan joyiga olib o'tiraman-da. O'rtoqlarim bilishadi. Nechun biz aytaman, hamma narsa. Uyda ham xuddi shunaqa. Hamma o'rtoq Nigina ham, Nigora ham bezor xarakterimda. Yesam yemasam ko'zimga yoqqan narsani etib tashlayman-da. Panom pulli narsa keladi keyin. Eng ko'p, haqiqatdan eng ko'p pulim ovqatlarga ketadi men. Yeysizmi? Ularni? Hammasini. Nima qilasiz hammasini? Uvalib tashlab yuborasizmi keyin? Turadi. Hozirlik tiq tashlaymiz. U achigandan keyin uval bo'ladi-da. O'shaning uchun ko'chada ko'proq ovqatlanishga harakat qilaman. O'tganimga ham aytaman hozir ayniqsa. Lekin uvali bor bu narsani. Men yemayman emas, yeyman. Semirmayman. Shunga ishonmaydi hech kim. Yo'q, mana aytyapsiz-ku, ko'p narsa olib keltiraman deb. Baribir bilaman, baribir yemaysiz narsani. Yeyman, hammasini yeyolmayman. Hammasini yeyolmaysiz. Hammada ham bo'ladi-ku. Hammasini aytganingizdek tashlamaysiz. Qoladi, baribir qolmaydi, demayman, lekin rostdan qoladi. Shunchaki uvali bor. Keyin esimda qolgan savollardan bittasi yana kiyim. Ularni har kuni agar istoriya qo'ysalar, har kuni har xil kiyimda ko'ramiz. Bitta kiyimda qaytib uchratib ko'rish juda kamdan kam bo'ladi bunaqa holat. Kiyimlarni nima qiladilar deb yozishgan. Kiyimlarimni men har sezon almashtiraman. O'tgan yilgi kiyimimni iloji boricha bu sezonni kiymasligi o'zim yaxshi ko'rganlarim faqat kiymayman demayman, janoqqa. O'zim yaxshi ko'rganlarim olib qolaman, qolgan hammasini qarindoshlarimga, jiyanlarimga, boshqa shunaqa azgina yetishmovchiligi bor, o'shalarga beraman hammasini. Bugun ham yaqinda bordim, voy bilmayman, bir rosa ko'p uyda to'lib ketdi shkop. To'la debdi, katta shkop, uyda to'la uchastkamizda shunaqa bordi, bitta xonam bor deyman. Yoz bo'lsa, qishkilarim bor tashlayman, yozlarim ham keladi, sinov bor tashlayman, shunaqa. Bordim, hammasini tarqatib keldim. Bir chimadangina ozgina o'zimga yoqqan kiyimlarim qoldi, yozgi bo'ldi. Qolgan hammasini tarqatib keldim. Qishkilarim ham shunaqa qildim. Kiyinishni yaxshi ko'raman. Kiyinishni hamma qiz bola yaxshi ko'radi o'zi. Lekin o'sha yozib qoldirganlarda kiyimi uvali bor, nima qiladilar deb. Yo'q, men tarqatib yuboraman. Albatta, men tarqatib yuboraman. Sizlar ushlab o'tirmayman kiyimimni hech qachon. Ochiq kiyimlaringizchi? Ochiq kiyimlarim, ularni ham beraman. Kiyadiganlar bormi? Bor, albatta. Parizoda Nigina va boshqa o'rtoqlaringiz bilan orangizda konfliktlar, kelishmovchiliklar bo'lganmi? Bo'ladi, bu hamma o'rtoqda bo'ladi. Ularni aynan nimasiga qarab ularni yoningizda olib turibsiz? Nimasi uchun? Qaysi xarakteri uchun? Parizodani meni yaxshi ko'radi. Rosa ham. Nima bo'lsa, qanaqadir qiyinchiligi bo'lsa, boshqa bo'lsa, birinchi menga qiladi.
bana ne kabuldu, ne kalamaz ya ki ne madru. Her zaman buluş ki hareket kılı, şu karakterini yakış koruma. Hani ginanın çesneyliğini yakış koruma. Onun da ne karakterisi, doğrusu ne demek. Kimdir köçede ne madru dediği bana. O şan dedi ama kimdir ne madru, sen bana telefon koyun deyin anne. Şu karakterin kimdir ne madru, sen sıra zeytkısı geliyordu. Bana ne kalamaz dedi, ırşı ırşı gibi ben yetkısı sıra zeytkısı. Ne kalın ne kabuldu. İçesine. Vakti de. Vakti de. Çünkü interneti korunyan çalıymaz hayatta. Ama her hal. Şu masalayı keledigen bu. Aslında siz kanakasız? Ben mesela Instagram'da story kazan. Kızlar uyuyor ya ki başka yamaşan koyamam. Lakin çok cahalar mı? Telefon kılışsa mesela. Numaramı tapışardı bir kılı. Telefon kılışardı. Bunu bayağı yakışmışsınız. Lakin tam olamam bir kılı cahal koyuyan vaxtlarım ben boyayın. Çünkü orası kop anaqa duyuraman de, cahil duyuraman. Bilmiyim ben, oyumladan ki, suçluğa cüleyem asabi yok koyayım mı? Hala biledi, ortalarımdan bilişerdi. Uş burnuma başlarım ki, bu cim oturlarım deydi. O, bunun cahil açılarsın deydi. Şuna koyup koyayım mı, uşan için. Instagram'da mesela koyamam doğru mu? Kızlı, bunaqa, yaxşı yapıp başka. Hayatta sen cahil doğru mu? Canıqa, mülayem, ben diyemeyim mi? Vaxtı, vaxtı da, hama. Numaralarını reklama kımıyorsunuz? Çıkayım. Ne kalanı? Yana mesela yana kim durur kosmetikanı kıldım mı? Bir tanesi böyle normal işlemem mi? Ertesi ye başkasına zor narsa kese. Vay mayla da bunu alıp durup bunu kımayım mı? Mesela bitti kosmetika böyle işledim ya. Reklama böyle bitti. Opacan var. Ule böyle. Ule ne kalama fakat. Başkaları sayı alacaktı. Kılı beyreğin, kılı beyreğin bir yok. Ule ne kalama. Ula bilen yer gelişiyorsan bu uşağıdan kalemem fakat. Ula günahlarını geliştirip biraz mı? Hı. Yağar mı? Bu çizdi mi? Ya, geliştirip. Sizi ve şu yanınızdaki blogerlerini hoz nomini etmeyman. Huddaki kımarga okşagen narsan reklama kıyan de bu kıyan vaziyatıyla bileme korgan mı? Oyen mi? O oyun yo'narsimasdi, bor narsa bilmadim, qimor deb qatdan unaqa u adamlar ham ushitlar o'zi. Pul qanaqa qimordanmandek, anaqa yo'q bo'ldi desam, pul tikib o'ynalyaptimi, deydilar. Pul tikib o'ynalyaptimi, значит qimor dedilar. Nimasi qilyapti? Degandan keyin bildingizmi nima qilganingizni? Keyin bildim. O'z bilib qoldim. Bek sevam narsani. Lekin bor narsa u men yo narsani qilmadim. Bor narsa. Boshqa qimor. Yoki men olib borib mana qo'ldan o'shab o'ynalaring deganim. O'ynaganim yetdi bular bilan bo'lishdi faqat. O'ynagan o'ynadi, o'ynamagan o'ynamadi. To'g'ri men gunohkor o'qigandirman ularni anaqa qilib. Lekin bor narsa edi deyman. O'zi qimor yo narsa bo'lmaydi, bor narsa bo'ladi o'z. Nima bo'ldi endi qilmaydigan bo'ldingizmi? Yo'q, qilmayman. Narxini o'zingiz shu belgilab qo'ygan narxingizdan baland bo'lsa ham beradigan bo'lsa-chi? Yo'q, chiqishda yaqinda. Chiqishda. Oila shartnoma tuzamiz, shuncha qo'yib berasiz, 4000 dollar beramiz deyishdi istoriyaga. Nechta adres istoriya yo'q tizim. Adam yomon ishladi. Endi nima bo'lsa ham qo'ymaysiz? Yo'q. Qo'ymaslikka harakat qilaman. Harakat qilaman. Chunki o'sha tepada aytganimdek, auditoriya sizga ergashadigan auditoriya. Boshqalarni yomonlik qilishiga, boshqalarni gunoh ish qilishiga siz sababchi bo'lib qolmang. Rahmat sizga. Sizga katta rahmat. Endi siz shu bugungi kundagi hamma biladigan biznesingiz, do'koningiz bor. Do'koningiz bilan tanishamiz. Aytgancha biz hozir bularni do'konlaridamiz. Intervyu bilan do'konlarda bo'ldi va umuman olganda do'kon haqida umumiy savollar va do'konni o'zini tomoshabinlarga ko'rsatamiz. Albatta. Rahmat kattakon. Rahmat sizga ham kattakon. Sizga ham rahmat. Magazinlardan chiqaring. İki qismdan, ikki emas. Kirishda hol bor, asosiy zal, bu yerda yana bitta zal, bu yerda yana bitta joy. Etak shunda ham kichkina deyotdilar magazinlarini. Pastda podvol bor, chiqaring. Podvol ham bor. Ha, xuddi shunaqa. Tushunarli. Bu ijara emas, ha? Ha, bu ijara. Ijara, ijara, ijara. Bu aytganingizdek o'sha o'z xohlagan narsani amalga oshirish uchun men devorni olib tashab yana kengaytiraman magazinni deyapsiz-ku. O'zi boshida ozgina ham kamligi uchun o'zim qo'ydirganman bu devorni ham. O'zi uzun edi. Devorni eshigini o'zim qo'ydirganman. Endi yana olib tashab uzun qilib umuman boshqacha qilib xudo xolasa. Bahorga yaqin bo'lgan ekan.
hozimas. Joy sotib olinmagan arendada. Arenda. Aha. O'sha joyni narxini so'ramoqchiman. Qanaqa narx? Arendami? $1000 arenda. Kiyimlar juda ham bir-biridan chiroyli ko'rsatsanglar bo'ladi. Hozir qish mavsumi bo'lgani uchun tabiiyki hammasi qishga mos kiyimlar. Dvoykalar chiroyli, bu yerda kiyimlar, rang-barang sviterlar, ust kiyimlar, undan tashqari sumkalar. Umuman olganda mana shu hamma kiyimlaringizni qayerdan olib kelasiz? O'zingiz olib kelasizmi yoki olib keltirasizmi? O'zim Turkiya, Xitoy bilan ishlayman. Turkiyadan o'zim olib keldim, yaqinda borib kel. Yana narsa yetib bordim, u ham keldi. O'sha Parisda bormadim. Endi yaqinda yana ketaman, borib olib kelaman. Demak, asosan o'zingiz borib olib kelasiz, o'zingiz tanlaysiz. Ham bu yerda bitta qiz bilan ishlayman. Ulardan olaman keyin. Bitta olib kelganda qancha kiyim olib kelasiz? Har xil. O'zi bir marta endi olib kelib ko'rdim. Undan oldin chu magazinimiz ochilganiga ko'p bo'lmadi. Undan oldin boshqa bitta qiz bilan ishlardim. Bizda men aytibman ketishiga qarab, ular menga yetkazib turaveradi. Чтобы остатка qolmasligi uchun birinchi etib ko'raman, kamroq qilib ketyaptimi? Bo'ldi, endi kattaroqni qaytaraman. Nima deb o'ylaysiz? Umuman olganda bugun qizlarning auditoriyasi, mana shu qizlar qanaqa stilda kiyinishni yaxshi ko'rishyapti? Ko'proq hozir anaqa yopishgan, anaqalarni, shimlar, anaqalar bo'ladi-yu, unaqa umuman yo'q. Iloji boricha kengroq, oversize. Da, oversize razmerlar ko'proq kiyishyapti. Iloji boricha. Shunga qarab narsalar bor. Da, shunga qarab. E'tibor bergan bo'lsangiz, hammasi oversize. Umuman yopishib turadigan shim yoki yopishib turadigan anaqa kam. Aynan mana mana shu koftani oladigan bo'lsak, qayerdan kelgan bu kofta? Bu Turkiya. Narxi qancha? Bu 150 ming. Narxi juda ham zo'r ekan, olib ketamanmi? Bo'ldi. Kelinglar qizni sizlar ham. Hammasi chiroyli. Bu nima? Bu dvoyka. Bu troyka bu. Ichida yana bitta narsasi bor. Lekin razmerlar shunaqa kichkinami yoki kichkina razmerlar qo'yilganmi? Kichkina razmer qoldi. Bitta qoldi o'zimdan. Aha. So'rashgan hijoblilarga ham ko'proq hijoblilarga mos keladigan kiyimlar olib kelinglar. Olib kelganman. Ko'rsatganda, ko'rsatgan dvoykangiz ham hijoblilarga bu yerda ham uzun mana tonikalar ham hammasi orqani yopadigan. Hijoblilarga ham ikkalta ham olib kelganman. Keyingi safar men o'zim ham yetib olaman. Bundan ham uzunroq, bundan ham oversize-roq narsalar qo'yinglar, chiroyli-chiroyli. O'zim prosta shunaqa anaqa kiymaganim uchun uncha hozir ularni didiga yoqmaydigan narsa olib kelib qo'ysamchi deb o'ylayman. O'shaning uchun ko'p olib kelib ko'rmadim. Ozgina olib keldim, dvoykalar olib keldim, ham ko'p ketib qoldi. Lekin yaxshi. Do'kon ochgan ko'pchilik blogerlarni do'konidan o'sha blogerni yoki o'sha biznes ledini yoki o'sha biznes qilayotgan odamni didini bilib olsa bo'ladi-da. Sizni didingiz do'koningizda jamlanganmi? Ha. Hammasi o'zingiz didingizdagi narsalar. Hammasi o'zimga didimdagi hammasi. O'zimga yoqmagan narsani hamma biladi, tush qaytara olaman. Yoqmadi, bo'ldi. Savdo qanaqa? Savdo yaxshi, xudoga shukr. Yaxshi. Do'kon ochmoqchi bo'lganlar uchun Instagram auditoriyasi kattaligi foyda beradimi? Albatta, juda katta, eng katta yordam menimcha o'sha hozirgi chunki internet bo'lib qoldi, bilasiz, ko'p joyda. Shunaqa men ham o'zim ham pulni internetdan kiyinardim oldim, o'zim magazin ochishimdan oldim. Siz nimaga aynan kiyim-kechak do'konini ochdingiz? Masalan, boshqa narsalar qilsa ham bo'lardi-da, lekin ko'pchilik blogerlar hozir aynan kiyim do'koni ochishyapti. Men o'zi oldindan u niyat qilardim chunki. Magazin, kiyim magazinim bo'lsa boshqa deb. Xuddi o'shani shu ikkinchi salonim bo'lsa derdim. Oxirgi payt salondan ham ko'ra ko'proq kiyimga qiziqqanim uchun kiyim magazin ochdim. Ham ko'pchilik so'rashardi, nima kiysam, olib keling, nima, bu qayerdan oldingiz, yo bu yo deb so'rashardi. Значит, o'yladim, что o'zim ochsam ham shu narsalar ichim yurishadi deb. Magazinizga yana kiyimlardan tashqari nimalar olib kelmoqchisiz? Chunki hozir ko'rib turibman, sumkalar bor bu yerda. Ha, sumka, oyoq kiyim. Oyoq kiyim ham oldim bor edi, mana ichkaridan joyi ham bor oyoq kiyimmi. Oxirgi payt ko'proq kiyimga e'tibor berganim uchun oyoq kiyim olib kelolmay qoldim. Endi aytganimdek, bu yerda ochib kattaroq qilganimda, o'rtadan ham yana anaqa ochib, oyoq kiyim, sumka, shapka, boshqa shu kerakli narsalar, brushchera, tam boshqa. Atirlar. Kerakli narsa shunaqalar. Olib keling. Albatta. Tushadi va kutamiz, kutaman. Chunki ishxonamiz sizni magazin bilan ishxonamiz juda yaqin ekan. Piyoda kezib bo'ladigan bemalol masofasi.
ko'rinishingiz juda chiroyli-da. Rahmat. Sizga kliplarga yoki kinolarga taklif bo'ladimi? Bo'ladi. Nega ko'rmaymiz? Men orqa kameradan kelamiz. O'xshamasa-chi, anaqa deb. Boshqa aktrisalarni anaqalarni ko'raman, shunaqa darajada o'xshatib bera olmasam-chi, ertaga o'zim uyalamanmi deyman, chiqmayman. Lekin u o'xshatib berayotgan o'qimagan aktrisalar ham birinchi o'sha o'xshata olmaslikdan boshlagan. Balki bilmadim. Chunki nimaga bu savol beryapman? Sizda xarakteristika bor-da, aktyorskiy bor. Buni shu TikToklaringiz orqali bilsa ham bo'ladi. Xarakter bera olasiz. Raqslaringizda yoki musiqaga qarab xarakter bera olasiz. O'zingiz sinab ko'ring. Xudo xolasa. Xolar. Tırnaqlarınızı toxtaladigan bo'lsa? Toxtalmay. Toxtalmay mana. Tırnaqlarni olib tashlayman buni. Nimaga? Azgina o'z yaqin deb desam bor, o'zini kerakli. Podpishchilarim bilishadi o'zi. Nimadirga kerak bo'lsa qo'yaman men har doim o'sha uchun. Chunki sizni ibodatdaligingizni ko'pchilik bilishar ekan. Magazin sohasida, do'koningizdan qachon ochilgan, nima maqsadda ochilgan, qanaqa foyda, kiyimlarni narxlari, hamma-hammasi. Aynan do'konni kelajagi haqida ham gaplashdik. Bu uchun rahmat sizga shu ma'lumotlarni berganingiz uchun. Va bugunga yana bir marta intervyumizga vaqt ajratganingiz uchun katta rahmat. Rahmat sizga ham tashrif uchun kattakon rahmat. Rahmat. Bizdan uzoqlashmanglar.